Amerika prezidenti Joe Biden o'tgan yili 12 oyda imzo qo'yishi bilan rasmiy qonunga aylangan Uyg'ur majburiy emgigining oldini olish qonuni 21-iyundan e'tiboran rasmiy ijro qilinishga boshlab, Sharq Turkistondan kelgan mahsulotlarning Amerikaga kirishi rasmiy cheklanishga boshladi. Bu qonunga asosan Uyg'ur elida ishlab chiqarib, Amerikaga import qilingan mahsulotlarga qarata Amerika tambojinida qattiq tekshirish yo'liga qo'yilib, import qiluvchilardan bu mahsulotlarning Uyg'ur majburiy emgigi bilan chetishligi yo'qligini qoyil qilarlik dalillar bilan isbotlashi talab qilinadi. Amerika hukumati Xitoyning Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik qilganligini e'lon qilgan bo'lib, mazkur qonunning ijro qilinishi Amerikaning konkret harakatlaridan biri hisoblanadi. Egilinishcha, Angliya va Yevropadagi donliq markalarmi bu qonun doirasiga kiradigan bo'lib, ta'minlash zanjirida majburiy emgak bayqilib qolsa, $250,000 jazo qo'yiladi. Yevropa Ittifoqi savdo uyushmasining Xitoyda elib borgan tekshirishiga qaraganda, Xitoyda tijorat qilayotgan har 4 Yevropa shirkatining biri ayrilishini o'ylashib o'tibdi. Xitoy virusi yuqumining davomlashishi va karantin qilish tadbirlarining Xitoy iqtisodiga bo'lgan salbiy ta'siri sababli Yevropadagi 23% shirkat hozirgi yoki planlangan mablag'ni Xitoydan yetkazishni o'ylashyapti. Xitoydagi neft ayirish zavodlari Ukrainada urush boshlangandan keyin zo'r miqdorda e'tibor bog'da Rossiya xom neft setib olgan. Shunda qilib Rossiya Saudiya Arabistondan eshib Xitoyning eng chong neft bilan ta'minlaguvchisiga aylangan. Livan, Misr va Suriya doiralari Beyrutda Arab tabiiy gaz liniyasida qayta gaz oqqizish to'g'risida kelishim imzoladi. Egilinishcha, Misrga tava Arab tabiiy gaz turbi yo'lini qayta ishga oshirish va Livanga gaz eksporti uchun Iordaniya qatorliq 4 davlat 2021-yil 9-sentabr Iordaniyaning poytaxti Ammonda tunji qitim yig'in uyushtirgan va yo'l xaritasini sizib chiqqan. Egilinishcha, Xitoy dengiz qirg'oqi muhofazat paraxoti Sharqi dengizdagi talash tortishdagi Senkaku orolining atrofidagi Yaponiya dengiz tavalligiga kirgan. Yaponiya dengiz qirg'oqi muhofazat atritining paraxotlarining rayonidan ayrilish to'g'risidagi ogohlantirishi natijasida Xitoyga tava paraxotlar rayonidan ayrilgan. İsrailiyadagi Yahudlar o'ltiraqlish rayoni bosh ministr Naftali Bent boshchiligidagi birlashma hukumatning majlisini tarqitishni keltirib chiqardi. Hukumat 1 yil burun saylam o'tkazilganligini e'lon qildi. Bu qaror kelar hafta o'tkaziladigan yig'inda majlis tarafidan tasdiqlangandan keyin Isroiliyada taxminan 3 yildan 5 yil ichida 5-qitimliq cho'ng saylam o'tkaziladi. Twitter'ning mudiriyati Elon Musk'ning Twitter'ni o'tkazib olishni tasdiqladi. Twitter'ning mudiriyati paycheklarning mazkur ijtimoiy aloqa shirkatining Tesla va SpaceX'ning bosh ijroiya amaldori Elon Musk'a $44 milliard sotilishni tasdiqlashni tavsiya qildi.